Siz bu yerga qanday kelib qoldingiz? Shan xonim, bu siz kelishingiz kerak bo'lgan joy emas. Sizni xushmuomalalik bilan ogohlantiryapman. Sizlar kimsizlar? Siz bizni bilmaysiz, lekin biz sizni qanday odamligingizni juda ham yaxshi bilamiz. Hayotim, boshqa joyga boraylik. Yuring. Nega boshqa joyda? Biz shu yerda ovqatlanamiz. Men senga kafega olib boraman degandim-ku. Shoshma. Qiziq, bu odamning ovozi juda tanish menga. Esingiz joyidami? Agar kafega bormoqchi bo'lsangiz, o'zingizning mahallangizga borib ovqatlaning. Bu yerga kelishga qanday haddingiz sig'di? Janob Jayan, biz birinchi marta shaxsan uchrashyapmiz. Siz kim ekanligingizni hammamiz bilamiz. Siz va turmush o'rtog'ingiz o'zingizga munosib joyga borganingiz ma'qul. Shunaqami? Aynan qayerga borishimiz kerak? Haqiqatni eshitmoqchimisiz? Yaxshi. Kambag'allar o'ziga munosib joylarga borish kerak. Siz bu yerda bu restoranda bo'lishga loyiq emassiz. So'xonim, chegaradan chiqyapsiz. Biz ketamiz. Hayotim, uning so'zlariga e'tibor bermang. Biz kambag'almiz, lekin irodasiz emasmiz. Qani yuring. Qayerga ketayotgandingiz, ha? Dada, oyi, bu yerda nima qilyapsiz? Uni sen tanlagan. O'sha yaxshi odamdan so'rash kerak. U bizni birga kechki ovqatga va bayramga taklif qildi. Ammo oxirida bizni rahbarlar kechasiga olib keldi. Bunday odam oilamizga kulfat keltiradi. Nimani kutyapsan? Oying bilan tez uyga ket. Qani bo'l, onang bilan ket. Dada, shuncha odam bor. Janchenga biroz vaqt bering. Vaqtmi? U allaqachon o'z nomini sharmanda qilgan. Bo'ldi, ketamiz. Qani yur, yur. Siz shunchaki ketasizmi? Men uni noqonuniy faoliyat bilan shug'ullanuvchi shubhali dehqon ekanini payqadim. Seoli, senga 10 soniya vaqt beraman. Odamlaringni bu yerdan olib ket. Siz